Assalomu alaykum hammaga. Taxograf masalasida ozgina davom etamiz. Rejim turida ODXda agar sizda mana taxografingiz buzilib qolsa, taxograf apparat mana bu buzilib qoladigan bo'lsa, ishlamasa, sizda mana bunaqa raspetkaga qilib 7 kun siz mana shunaqa ruchnoy vod qilib yursangiz bo'ladi. Обязательно mashina buzilib qolsa yugurib borish shart emas servisga. Bor remont qilishingiz shart emas. Buni qachon masalan firma aytadi, bugun biz bora olmaymiz. 4 kundan keyin borasan servisga deydigan bo'lsa, problema emas. Bunaqa raspetka qilasizlar, raspetka qilib chizib berasizlar. Mana bu joyda shuni yozib qo'ygan nima haqida ekanini, shunda shunchaki ham tushunsa bo'ladi. Mana eng muhimi mana buni aytib o'tmoqchiman. Bu ko'rayotgan bo'lsangiz 0 dan boshlab qara 0 dan boshlab 12 gacha kelgan. Bu yerda 12 dan 24 gacha kelgan. Bu nima bu? Bu tungi vaqt 00:00. Ya'ni bizning tilimizda 12. Tungi 12. Tungi 12 dan 00 dan tongga o'tadigan. Bu 24 esa kechki vaqtdan tunga o'tadigan 24:00, ya'ni 12:00. Deylik, biz qanaqa boshlaymiz? Buni boshlaymiz tunda xo'tkak biz uxlayotgan bo'lamiz. Mana pauza. Bizda pauza bo'ladi. Pauzada misol soat 7 gacha pauza turdik. Pauza turdingiz. Undan siz 7 da smena ochyapsiz. Misol ozgina malatga qo'yasiz. Bu 30 minut, ya'ni yarim soat. Ikkalasi 1 soat bo'ladi. Har bitta oralig'i 1 soatdan hisoblangan. Endi 7:30 da start qilyapsiz. Soat deylik 10 gacha yurdingiz. 2:30 mayli 11 gacha yurdingiz. 11 gacha yurdingizda kelib yuk ortasiz. Yuk ortganingizdan keyin mana yana yuk ortishga 1 soat vaqtimiz ketdi. 12. Yuk ortib bo'ldik, 1 soat pauza qildik. Yana 1 soat pauza qildik. Pauzamiz chiqqandan keyin biz yuramiz. 1 soat, 2 soat, 3 soat, 4 soat. Deylik, mana 4 soat yurdingiz. 4 soat yurganimizdan keyin jamimizda bu yoqda 1, 2, 3,5 soat, 4 soat, 7,5 soat vojдение bo'ldi. Undan keyin siz yana bu yerda pauza qilasiz. 1 soat. 1 soat pauza qilganimizdan keyin bizda 7,5 soat yurganimizda yana 2,5 soat yursak bo'ladi. Agar 10 soatlik smena bo'lsa, bir kunda 9 soat yurish mumkin. Endi biz yana 1,5 soat yurishimiz kerak ekan. Mayli 1 soat yuramiz. 1 soat mana yurdik. 1 soat yurib, yana smenani yopdik. Bu qoladi. Smena yopganimizdan keyin yana pauza davom etadi. Pauza shunda 1, 2, 3, 4, 5 soat. 5 soat. Xuddi shuni kattaroq chiqarib ikkinchisiga qilib ketsangiz ham bo'ladi kunini. Обязательно boshqa raspetka kerak emas. Bu yerdan yasni bo'ladi shunda. Bundoq kelib bu yoqqa o'tib ketasiz. Keyin dars davom etadi. Masalan, bu yerda biz mana bu yerda turdik-a 1, 2, 3, 4, 5 soat turdikmi? Endi yana biz bu yerda biz mayli 9 soatlik pauza qilaylik. 6, 7, 8, 9. Shunda soat 4 bo'lyapti. 4da yana xuddi shu mana buni davom etib ketaveramiz. O'sha to'g'ri bo'ladi. Yaqinda bir Instagramda akaxon ko'rdik, bu bu yoqdan boshlayapti. Bunaqa bo'lmaydi. Обязательно smena nechida ochgan bo'lsangiz, o'shani ko'rsatishingiz kerak. Bir insonlar mana buni hali farqiga bormasdan, mana bularning farqiga bormasdan video chiqaryapti. Videosida ozgina noto'g'ri tushuncha informatsiya beryapti. Bu ayrim insonlarni jarimaga tortadi-da bu narsa. Xullas, kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa xursandman. Hammaga omad.